Do'stlar, hozir juda ko'pchilikning talabiga binoan ayni paytdagi futbolchilarni sport formasidan kelib chiqqan holda jahon chempionati uchun ramziy terma jamoani tuzamiz. Bir narsani eslatib o'taman, do'stlar, hozir tuzajak tarkibim mani shaxsiy qarashlarimga asoslangan holda tuziladi. Endi bilasiz, jamiyat fikrlar xilma-xillikka asoslangan. Bordiyu siz xohlagan futbolchi tarkibdan tushib qolgan bo'lsa, shaxsiy e'tirozlaringizni bildirmaysiz degan umiddaman. Undan oldin shunaqangi ajoyib videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'ling. Unda boshladik. Xo'p, darvozaga David Raya. Menimcha, bunga hech kim qarshilik qilmasa kerak. Raya hozir Yevropada eng yaxshi darvozabonlardan, u eng ko'p quruq o'yin o'tkazgan va eng ko'p seyv qilganlardan. Shunday ekan, David. Va endi himoya markazga so'zsiz Abduqodir Husanov. Eslatib o'taman, yana qaytaraman, bu vatandoshimiz bo'lganligi uchun emas. Hozir Abduqodir Yevropaning eng yaxshi himoyachilaridan. Shunday ekan, Abduqodir va unga sherik sifatida fransiyalik himoyachi William Saliba. Saliba ham Arsenalda anchagina stabil o'yin ko'rsatyapti. Shunday ekan, ular juftlik sifatida anchagina muvaffaqiyatli harakat qilishadi. Qanotlarni yana Paris Saint-Germain vakillari Nuno Mendes va Ashraf Hakimiyga topshiramiz. Ha, ular o'tgan safargi, o'tgan mavsumdagi holatida emas, hozirgisi ham qolganlarga nisbatan yaxshiroq. Shunday ekan, ular himoyani bemalol ushlay oladi. Markaziy yarim himoyachilarga keladigan bo'lsak, birinchisi Real Madrid a'zosi Federico Valverde. Federico Valverde nafaqat oxirgi o'yinlarda, balki butun mavsumda hozir eng yaxshi davrlardan birini o'tkazyapti o'z faoliyatida. Shunday ekan, Fede bu joyga arziydi va uning yoniga sherik sifatida Pedrini joylashtiramiz. Pedriga ortiqcha izoh berishning hojati yo'q, do'stlar, va Federico Valverde bilan undan juda ham yaxshi sherik chiqadi. Biri kurashuvchan, biri esa san'atkor. Hujumkor qanotlarga esa o'ng qanotga Lamin Yamalni qo'yamiz. Lamin Yamal bu mavsum statistika nuqtai nazaridan qolgan mavsumlardan ancha farq qilmoqda, juda ham yaxshi o'ynayapti. Gollar, asistlar va Yamal o'ng qanotda bemalol o'zining so'zini ayta olishi mumkin. Chap qanotga esa bu yerdagi hozir tanlovim juda ko'pchilikka yoqmasligi mumkin. Sababi men Luis Diasni qo'yaman. Ha, Real muxlislari Viniciusni kutgan bo'lishi mumkin, ammo Vinicius butun mavsum boshidan beri emas, oxirgi paytga, oxirgi davrlarga kelib yaxshi o'ynayapti, ayniqsa Arbeloa qo'l ostida. Lekin butun mavsum e'tiboran Luis Dias anchagina yaxshi harakat qilyapti. Statistika nuqtai nazaridan gapiradigan bo'lsak ham, u bu mavsumda 25 ta gol plyus assistda qatnashdi va bizda ikkita forvard bor, do'stlar, ikkita markaziy hujumchi. Biri Harri Kane, Bavariya a'zosi va ikkinchisi so'zsiz Real Madrid futbolchisi Kilian Mbappe. Xo'sh, do'stlar, sizni tarkibga fikringiz qanday? Mana shu tarkib bo'ladigan bo'lsa, jahon chempionatida ular g'olib bo'la oladimi? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring.